Assalomu alaykum bizni obunachilar, bizni kuzatib borayotganlar, bizni muxlislarimiz, ko'rishlaring mumkin. Sizlarning xizmatlaringga mont qozonimiz Nerjiykadan 250 ta mont sig'adi deb mo'ljallaganmiz, xudo xohlasa 200 tadan oshadi lekin. Ko'rishlaring mumkin, buni gigant mont qozonimiz katta. Bunimiz Rossiyadan zakaz tushgan edi, особенно Rossiya uchun tayyorlab berdik. Sizlar ham zakaz bersalaring, sizlarga ham tayyorlab beramiz. Xo'p, buni tushuntirib o'tsak. 5 ta qosqoni 5 ta etaj. 5 ta, bitta, ikkita, uchta, to'rtta, 5 ta. Stenasi 1.2lik, qolindan yuqa emas. Mana hozir ishlatib ham qo'yganmiz. Mana olib ko'rsatamiz. Bitta. Bitta. Olishi ham juda oson buni. Qo'yishi ham juda oson buni. Olishi ham, qo'yishi ham juda oson. Bu qaynashini qaranglar, buni qaynashini. 224 ga ishlaydi, 4 kilovatli. Tenti 4 kilovatli. Gradusnikka qo'yib qo'yganmiz. 300 gradus, 200 gradus, 150 bemalol xudo xohlasa ishlataverasizlar mana. Bu mont qozonimizni Rossiyadan zakaz berganimiz, Rossiyaga tayyorlab berdik. Xudo xohlasa mana effekt berdi, ish berdi. Endi bundan bitta pishirib foydalanib olsa bo'ldi. Bunimizni narxi 1 million 800 ming so'mga tayyor bo'ldi. Kimda kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol zakaz beraverasizlar, murojaat qilaverasizlar. Barchalaringga xudo xohlasa yasab chiqarib beramiz. Bu ham o'sha Rossiya katta oshxona ekan. Materialimiz mont qozonimiz yoqqan bo'lsa, bittadan мощный layk ayamaysizlar, kommentariyaga o'z fikr va izohlaringni yozib qoldirasizlar degan umiddamiz. Barchalaringga rahmat, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Assalomu alaykum bizni obunachilar, bizni kuzatib borayotganlar, bizni muxlislarimiz, ko'rishlaring mumkin. Sizlarning xizmatlaringga mont qozonimiz Nerjiykadan 250 ta mont sig'adi deb mo'ljallaganmiz, xudo xohlasa 200 tadan oshadi lekin. Ko'rishlaring mumkin, buni gigant mont qozonimiz katta. Bunimiz Rossiyadan zakaz tushgan edi, особенно Rossiya uchun tayyorlab berdik. Sizlar ham zakaz bersalaring, sizlarga ham tayyorlab beramiz. Xo'p, buni tushuntirib o'tsak. 5 ta qosqoni 5 ta etaj. 5 ta, bitta, ikkita, uchta, to'rtta, 5 ta. Stenasi 1.2lik, qolindan yuqa emas. Mana hozir ishlatib ham qo'yganmiz. Mana olib ko'rsatamiz. Bitta. Bitta. Olishi ham juda oson buni. Qo'yishi ham juda oson buni. Olishi ham, qo'yishi ham juda oson. Bu qaynashini qaranglar, buni qaynashini. 224 ga ishlaydi, 4 kilovatli. Tenti 4 kilovatli. Gradusnikka qo'yib qo'yganmiz. 300 gradus, 200 gradus,